Assalomu alaykum, hurmatli bo'lajak savdogarlar. Sizlar bilan Daiso Forex va ismim Shohrux, Daiso FX mentorlaridan biri hisoblanaman. Xudo sizlarga bugun birinchi darsimiz, ya'ni tradingga kirish, kelajak sohasi degan mavzuni sizlar bilan juda chiroyli darajada, juda kerakli darajada ma'lumot olib, darsni boshlaymiz unda. Qani ketdik. Bugun sizlar bilan mana shu mavzularni ko'rib chiqamiz. Ya'ni bu yerda общий hisobda 9 ta mavzu bor. E'tibor beringlar. Trading bu nima? Nimaga trading to'laqonli kasb hisoblanishi, treyderlar kimligi, bitimlar qanaqa amalga oshirishi, brokerlar kimligi, trading tizimi qanaqa ishlashi haqida, nechta birja mavjudligi haqida, nega forex eng yirik bozorligi, hech qanaqa birja emasligi haqida, forexda kimlar ishtirok etishi haqida ko'rib chiqamiz va eng oxirida sizlar bilan yakuniy xulosa albatta обязательно bizada bo'ladi. Ko'rasizlar, mavzular albatta juda ko'p. Man sizlarga bemalol ayta olaman, o'zimda tajribamdan kelib chiqib, bu mavzularni juda ko'pchilik inson, boshqa qaysidir ma'noda treyderlar bir haftalab, 2 haftalab, 4ta, 5ta, 10talab mavzu bo'lib o'taveradi. Biz xudo xohlasa bu ma'lumotlarni sizlarga bitta darsda o'tib beramiz. Nima uchun? Chunki eng kerakligisini, eng ma'lumotli, ma'lumotni ko'plarini man sizlarga xudo xohlasa tushuntirib beraman. Ko'p vaqtinglarni olmayman, davom etamiz. Trading bu nima? Tradingni ko'pchilik Instagramdan, YouTubedan ko'rib, tradingni qanaqa tushunishadi? Мышка ni knopkasini bitta bosasiz, chaq etib pul tushadi. Yana bitta bosasiz, yana pul tushadi. Bo'ldi, maza. Yoki bugun trade qildi, deb pul tashadi, trade qildi, bir kun ichida uy oldi. Trade qildi, bir kun ichida mashina oldi. Bu 99% vaziyatda yolg'on informatsiya, yolg'on ma'lumot. Sizni jalb qilish, sizni chaqirish, o'zini kursiga yozish, aynan mana shunaqa narsa. Treyder hech qachon bir kunda nimadirga erishmaydi. Yana bitta narsa, bir xil savdogarlar bor, aytaylik, oylab yig'ib, pul yig'ib, u narsa sotib olib, o'sha narsani man bir kunda qildim deb chiqishi ham mumkin. Endi albatta u sekin sekin o'zi yoshi oshgan, yoshi kattargandan keyin albatta tarbiyalanadi bu narsa. Aytmoqchi bo'lganim, o'sha Instagramda qanaqadir biza ko'rayotgan haqiqiy trading bu unaqa emas. Ya'ni haqiqiy trade qanaqa bo'ladi? Haqiqiy trading nima? Haqiqiy trading bu kasb, bu soha. O'sha bizani o'zimizdagi soha, hamma sohalar bor. Ustozlik sohasi, aytaylik, ustachilik sohasi bor, quruvchilik sohasi bor. Hamma kasblar qanaqa qiyin bo'ladi, qanaqa qiyinchilik, hamma narsa oddiy. O'zimizni kasb bilan trading ham kasb, trading ham soha. Просто tradingni farqi onlayn, zamonaviy, kelajak sohalardan biri hisoblanadi. O'shaning uchun ham bu shu taraflama farqlanishi mumkin. Lekin mehnati bilan, harakati bilan, qat'iyatlar bilan hech qanaqa farqlanmaydi bu. Boshqa sohalardan, boshqa sohalardan hech qanaqa farqi yo'q. Hammasi bir xil. Aynan tradingda sizda analiz kerak, plan kerak, riskni boshqarish kerak, riskni chiroyli boshqarish kerak. Qayerda kirish, qayerda chiqishni bilishingiz kerak va eng обязательный narsasi bu psixologiya, ya'ni o'zingizni tarbiyalashingiz kerak. Nafsingizni boshqarishingiz kerak. Aytaylik, yana 10 dollar topib qo'yay, yana 100 dollar ishlab qo'yay, yana 1000 dollar ishlab qo'yay degan xayollarni yo'qotib yuborish kerak. Tasavvur qiling, siz aytaylik qanchadir pul ko'tardingiz, yana, yana, yana deganingiz bu nimadan? Nafsdan. Nafsni agar boshqara olmasangiz, tradingda siz hech kim bo'lasiz. Man nimaga bu ma'lumotlarni sizlarga beryapman? Har bitta treyder boshidan o'zini miyasini juda chiroyli, ravon va to'g'ri rivojlantirib olish kerak. Формировать qilib olish kerak. Nima uchun? Chunki ertaga bu narsa sizlarga vaqtinglarni, ertaga bu narsa sizlarni sabringlarni, bu narsa sizlarni asabiylarni, bu narsa sizlarni yaqin oila a'zoylarni asabini yoki eng asosiysi bu narsa sizlarni eng asosiysi emas u, ko'pchilikka yoqayotgan, yoqmaydigan narsa bu eng asosiysi sizlarni pulinglarni olib qo'yishi mumkin. Manga juda ko'p insonlar kelishadi, 3 yillik, 4 yillik, 5 yillik tajribasi borda, lekin trade qilib hali pul topolmaydi, стабильный topolmaydi. Bir topadi, bir yo'qotadi, bir topadi, bir yo'qotadi. Aka, man tarbiyalab bering deb kelishadi. И ularni ham xuddi shunaqa vaqt yo'qotib qo'ygan asosiy sababi ularni boshidan trading nima degan savoldan ular miyasi zaharlangan. Ularni miyasi 100 dollardan 400 dollar, 100 dollardan 500 dollar degan xayollar bilan новичок ka demoqchiman man. Tajribali savdogar qiladi bu ishni, lekin новичок unaqa ish qilolmaydi-yu. Aynan u inson mana shunaqa miyasi zaharlangani uchun shunaqa ko'p vaqt o'zini vaqtini olib qo'yadi bu sohada va pulini ketkazib qo'yadi. Man именно o'sha insonni savdolarini ko'rib chiqaman. Savdolardan kelib chiqib xulosa chiqaraman. Savdolarni qarasam, 10 ta savdo qiladi, 10 tadan 8 ta to'g'ri chiqqan bo'ladi yoki 7 ta to'g'ri chiqqan bo'ladi. 3 tasi, 2 tasi zarar bo'ladi. Agar sonlardan biz hisoblasak, u odam daromad qilishi kerak. Lekin oxiri nima bilan tugaydi? Zarar va слив. Nima uchun? Chunki u xato qilishga, qaysidir ma'noda xato qilishga haqqim yo'q. Mani tajribam zo'r, men xato qilishga haqqim yo'q, men zo'rman deb katta-katta risk qiladi, katta-katta tavakkal qilib yuboradida, qarabsizki, Bitta xatosi uni zarariga olib kirib ketib qoladi va zarari ham juda katta bo'ladi. Nima uchun? Chunki слишком самоуверенный bo'lib ketib qoladi, o'ziga ishonchi juda ortib ketib qoladida. А bozor esa uni joyiga yana o'tkazib qo'yadi. Oddiy misol qilib tushuntiraman o'zimizni hayotimizda. Ming yaxshi odam bo'ling, ming hamma ishlarni to'g'ri qiling, ming hammaga yordamlashing, yolg'on gapiring, hech qanaqa, ya'ni hamma yaxshi insonni качество lariga ega bo'ling. Lekin sizda qiyin kunlar, sinovlar, yaxshi kunlar, maqtov yorug'lar albatta sizni kutib turadi. Sohada ham xuddi shunaqa. Ming zo'r treyder bo'lmang, tajribangiz 10, 20 yil, 30 yillik bo'lsin, lekin sizni zararlar, stop losslar, minuslar albatta kutib turadi. Tajribali savdogar bilan tajribasi yo'q savdogarni farqi: tajribali savdogar o'sha zararlarini boshqara oladi, vaqtida to'xta oladi, o'zini контроль qila oladi, boshqara oladi. Tajribasiz savdogar esa bitta zarardan keyin uni qoplashim kerak deb yana kiradi, keyin ikkitasini qoplashim kerak deb yana kiradi, keyin uchtasini qoplashim kerak deb yana kiradi, oxiri pul yo'q. Nimaga? Chunki u emotsiyaga beriladi, unda tajriba yo'qda. Haqiqiy savdogar bilan aynan yosh savdogarni farqlari shundan iborat. Bu kasbda omad degan tushunchani o'zi yo'q. Ya'ni sohani o'zida nafaqat soha, balkim omad degan so'zni o'zini man to'g'risi tushunmayman. Misol, omadli odamlarni kimlar deb ayta olamiz? Har ikkinchi odam omadli bo'ladimi? Yo'q, albatta. Mingtadan bitta, mingtadan 10 ta odam, to'g'rimi? Misol, 1000 ta odam sohaga kirib keldi, bittasini omadi kelib qolib pul topdi yoki 10 tasini omadi kelib qolib pul topdi. Qolgan 999tasi, 990tasi nima qiladi? Sohadan chiqib ketadimi omadsizman deb? G'alatiyu bu narsa. U qolgan 999tasi nima qiladi? Mehnat qiladi, intizomli bo'ladi, qat'iyatli bo'ladi, o'zini ustida ishlaydi, ko'proq bilim oladi, ko'proq sabr qiladi, ko'proq tarbiyalaydi o'zini, контроль qilishni boshlaydi, boshqarishni boshlaydi, muammolarga yechim topadi va natijasini albatta ko'radi. Ya'ni sababini qiladi, natijasi albatta keladi. Omad esa bu kuchsizlar uchun chiqarilgan narsa deb o'ylayapman. Ya'ni omadim kelmadi, omadim keldi degan gap bu kuchsizlar uchun chiqarilgan narsa. А biz sizlar bilan albatta kuchli insonlarmiz. Keyingi slaydga davom ettiramiz. Nega trading kasb hisoblanadi? Ya'ni nima uchun bu soha deyiladi, nima uchun soha hisoblanadi? Har bir kasbda mehnat qilish kerak, har bir kasbda har kuni rivojlanish kerak, har bir kasbda har kuni ilm olish kerak, har bir kasbda boshidan o'zingizda chiroyli fundament yaratish kerak. Har bitta kasbda siz nima qilishingiz kerak? O'zingiz ustida ishlab, rivojlanib, tajribalilardan bilim olib, albatta o'zingizni boshqarishni, o'zingizni o'sha narsani o'rgatishni, praktika qilishni, jarayonda, amalda sinab ko'rishni, o'zingizda albatta mana shu narsalarni формировать qilishingiz kerak. Trading aynan mana shu sanab chiqqan narsalarimda tradingda hamma narsa bor. Ya'ni trading ham xuddi shu narsa. Bu yerda ham hamma sanab chiqqan narsalarim ichida bor. Ya'ni treyder degani bu omadi kelib qolsa knopkani bossa pul topdi emas. Mana shu sanagan narsalarimga amal qilsa, albatta sababini qilsa, natijasi albatta bo'ladi. 90% odam sohaga nima deb kiradi? Bitta knopkani bosaman yoki bir kunda u olaman yoki bir kunda bu natijani qilaman deb odamlarni oylik pulini yo'qotib yuboradi. Bunday o'ylab qarasangiz. А bu esa trading emas. Bu qimor bilan почти bir xil narsa bo'lib qoladi, agar новичок inson mana shunaqa ish qilsa. O'shaning uchun ehtiyotkorlik bilan sohaga yondashishni maslahatga maslahat beraman. Pul hech qachon omad bilan topilmaydi. Trading sohasida pul omad bilan topilmaydi. Pul bilim bilan, pul tajriba bilan, pul intizom bilan topiladi. O'sha narsa esinglardan chiqarmanglar. Treyder degani bu savdogar, ya'ni savdo qiluvchi shaxs, ingliz tilidan agar tarjima qilsanglar. Savdogar bu pulini boshqaradigan shaxs hisoblanadi. Ya'ni man sizga pul beryapman, o'sha narsani boshqaryapsizmi va bir hafta yoki bir oy davomida o'sha pulga zarar qilmasdan определенный прибыль ga olib chiqyapsizmi, farqi yo'q qanaqa foyda bo'ladi. Demak, sizda tajribangiz yetarli darajada. Man sizga pul beryapman, uni ham farqi yo'q qanaqa количество si. O'sha narsani siz bir oyga ham yoki bir oy emas, bir haftaga ham, bir kunga ham olib bormayapsizmi, demak, sizda treyderlik качество lari yo'q. Shu orqali o'zinglarni sinab ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Tushunarli? Demak, kasb haqida, trade haqida, trade nima uchun kasb haqida man sizlarga to'liq tushunchani berdim. Keyingi slaydga o'tamiz. Treyderlar kimlar bo'ladi? Man asosiy treyderlarning turlarini bu yerda yozib chiqdim. Ya'ni treyderlarning turlari: retail trader, institutionallar, algoritmiklar. Bu o'sha ichki mavzular emas, bu ichki turlar emas, bu общий turi. Ya'ni bozordagi o'yinchilar, bozordagi ishtirokchilarning turlarini man sizlarga bu yerda sanab o'tdim. Har bitta bozorda o'ziga yarasha ishtirokchilar bor. Eng kattasi bular institutsionallar deyiladi. Bular bozorni контроль qiladigan, bozorni boshqaruvchilar. Bozorni bular boshqaradi va o'zini bozorda o'zini boshqarmaydi. Ular o'ziga tegishli bo'lgan, aytaylik, tovarni, o'ziga tegishli bo'lgan pulni boshqarishi mumkin. Butun bozorga ta'sir qila olmaydi. O'shaning uchun ham bozorda hech qanaqa xo'jayini bo'lmaydi. Endi institutsionallar degani bu bank, fond va yirik kompaniyalar kiradi. Bank bu qanaqa bank? O'zimizni Kapital bank yoki qanaqadir NBU yoki qanaqadir boshqa Xalq bank, shunaqa banklar kiradimi? Yo'q, u banklar klientlar bilan ishlaydi, ya'ni biza, siz, mandaqa o'xshagan insonlar bemalol u yerga kira oladi. Bozorda esa banklar, bular markaziy banklar ishtirok etadi, ya'ni markaziy banklarga biz, sizdaqa odamlar kira olmaydi. Ular qattiq tekshiriladigan, qattiq безопасный bo'lgan bank hisoblanadi va u bank klientlar bilan ishlamaydi. U bank boshqa banklarni контроль qiladi, u bank davlatni ta'minlab beradi, u bank davlatni ichki tizimini olib boradi. To'g'ri, tashqari ko'rsatmaydi, ani Instagramdagi roliklar bilan, YouTubedagi videolar bilan ko'rsatmaydi, lekin ichki tizimini aynan o'sha banklar olib boradi. O'shaning uchun ham har bitta davlatda markaziy banki eng yirik banklardan biri hisoblanadi, eng katta banklar, ya'ni hamma bankni boshqaruvchi bank hisoblanadi. Va именно o'sha markaziy banklar o'ziga tegishli bo'lgan pul birligini bozorda boshqaradi. Misol, O'zbekiston o'zini so'mini boshqaradi bozorda, Rossiya o'zini pul birligi rublni boshqaradi bozorda, Amerika o'zini dollar pul birligini boshqaradi, aytaylik, Великобритания funtni boshqaradi, GBPni boshqaradi bozorda va hokazolar. Ya'ni har bitta markaziy bank o'ziga tegishli bo'lgan пара ni boshqaradi. U narxni ko'tarib yubormaydi, narxni tushirib yubormaydi, u o'zini pulini stabillashtiradi. Hozir keyinchalik masalaga yanada chuqurroq narsani tushuntirib beraman. Keyingi этап bu retail savdogarlar, retail treyderlar. Ya'ni retail degani bu o'zimizni tilda aytganda, o'sha jaydarcha tilda gapirganda, siz, man va любой inson broker orqali, ya'ni bozorga to'g'ridan to'g'ri kira olmaysizmi, demak, siz, man hamma retail hisoblanadi. И qiziq emas nimani ishlatishingizdan qat'iy nazar, siz retailsiz. Ya'ni siz qanaqadir har xil strategiyalarni ishlatyapsizmi, siz через broker kiryapsizmi, siz retailsiz. Bu informatsiyani bemalol internetdan tekshirib olsanglar bo'ladi, xohlagan joylarda bu haqida informatsiya, ma'lumotlar bor, albatta. Ho'p, keyingi masala, ya'ni retail savdogarlar, bu biz kabi oddiy odamlar deb masalaga tushuntirdim. Ular bozorda hech nimani boshqarmaydi, ular bozorga просто объем, ya'ni bozor ularni pulini yechishi mumkin, bozor ularni zararga kirgizishi mumkin, bozor ularga foyda berishi mumkin. Ularni farqi nimada? Retail treyderlarni farqi: aqlli retailchilar bor и aqli yo'q, ya'ni ahmoq retailchilar bor. Ahmoq retaillar, ularni aqli yo'q, ular shoshadi, ularda nafs, ularda emotsiyalarni boshqara olmaydi, o'zini контроль qila olmaydi va qarabsizki, ular faqat zarar qiladi. Aqlli retailchilar esa o'sha ahmoqlarni zarar qilishini kutib turib, hammaga qarshi yoki hammani chiqarib yuborgandan keyin savdo qilishga harakat qiladi va o'ziga yarasha ulushini olib chiqib ketadi aynan bozordan. Keyingisi bu algoritmik savdogarlar, treyderlar hisoblanadi. Ular asosan har xil robotlar bilan, har xil strategiyalar bilan, har xil indikator, mana shunaqa tushunchalar bor, aynan o'shalardan foydalanadigan treyderlar hisoblanadi. Hammani maqsadi bir xil, ya'ni любой tovarni, xohlagan пара nglarni, xohlagan pul birliginglarni arzon olib, qimmatga sotish. Arzonroq oladi qachondir narx tushganda va narx ko'tarilgandan keyin sotish yoki наоборот, narx ko'tarilganda sotib olishadi va narx tushgandan keyin sotib yuborishadi. Aynan shu logika bilan hammasi ishlaydi. Faqat bank emas, ya'ni центральный banklarni vazifasi sotib olish emas, ularni vazifasi faqat va faqat o'zini pulini stabillashtirish, o'zini pulini boshqarish. Tushunarli? Ya'ni narx mabodo keskin tushib ketib qolsa, ko'tarib qo'yadi mana bunaqa qilib, keskin ko'tarilib ketib qolsa, mundoq joyiga tushirib qo'yadi. Aynan markaziy banklarni vazifasi shundan iborat. Kelinglar, keyingi slaydga o'tamiz. Bitim qanday ochiladi? Bozorda savdogar, ya'ni biza bozorga bitim ochib daromad qilamiz. Bitim degani o'zi nima? Bitim, misol, man sizga mana shu telefonni sotmoqchiman. Keling, deyapman, man mana shu telefonni sotaman sizga 1,5 mingga. Siz kelyapsiz, bo'ldi, mana deb pulingizni sanayapsiz. Man sizga telefon beryapman. O'rtada savdo bo'lyaptimi, o'rtada olib sotish bo'lyapti. Ya'ni siz telefon olasiz, man pulingizni olyapman. Pul ham bu как бы telefondek narsa bo'lyapti. Грубо говоря, man nimadirga erishyapman, ya'ni nimadirdan kechib nimadirga erishyapman. O'rtada qo'l tashlalyapti, mana shu narsa bo'ldi degan gapni o'zi yoki qo'l tashlash o'zi bitim deyiladi. Misol uchun, qanaqadir kinolar ko'rgansizlar, kompaniyalarni aksiyalari bilan bundoq mana shuncha narxga sotib olaman, qo'l tashla, mana tashlanib, всё. Bizani tilda, bozorcha tilda bu narsa baraka. Ya'ni baraka bo'ldimi? Baraka, ya'ni qo'lini ushlab mana bunaqa siltab tashlaydi-yu, shunaqa narsa типа. Bu bitim amalga oshirishi asosiy bitta bir вид ini, bitta bir turini bittasida. Bitimlar bozorda bizada market ikkita turga bo'linadi. Man asosiylarini bu yerda sanaganman, albatta ozgina turlari bor. Но man o'sha sizlarga ishlatmaydigan, kerak emas narsani bu yerga qo'shmaganman hech qachon. Birinchi bu market order, market bitim. Order bu bitim, ikkalasi bitta narsa, просто order bu inglizcha, bitim bu o'zbekcha. Market order bu hozir, ya'ni данное время qilinayotgan ish. Misol uchun, menga hozir telefon kerak, menga hozir мышка kerak, menga hozir mana shu narsa kerak desangiz, bu degani market, ya'ni hozirgi vaziyatda актуальный bitim degani bu narsa. Market bitimlarga. Buy va sell kiradi, ya'ni sotib olish yoki sotish kiradi. Faqat mana shu ikkita narsa. Boshqa anavi uchburchak yoki mana shunaqa narsalar yo'q, uchinchisi yo'q. Ikkita narsa: oladi, sotadi, bo'ldi, boshqa hech nima yo'q. Buy va sell. СНГ davlatlari bu narsani long и short deyishadi. Long bu типа tepaga, short bu типа pastga. O'zimizda esa bu narsani buy va sell deb nomlaymiz, ya'ni narx ko'tarilishiga, narx tushishiga savdo qilishga bitimlarimizni ochamiz. Ho'p, keyingi order turi, bitim turi bu pending order yoki лимитный order deyiladi. Bu narsa nima uchun yaratilgan? Bu narsani o'zini tagini tekshirsanglar, mana buy limit, sell limit, mana bu yerda yozib qo'yganman. Buy limit ham, sell limit ham baribir buy va sell knopkani bajaradi, ya'ni buy va sellni vazifasini bajaradi. Просто bu narsa broker sizlarga yaratib bergan qulaylik. Buy limit, sell limit bozor yaratmaydi sizlarga, bozor faqat sizlarga buy va sell yaratadi. Buy limit, sell limit, buy sell stop, sell buy stop, mana shunaqa tushunchalarni u narsani broker yaratadi, чтобы sizlarga kerakli darajada qulaylik, yordam berish uchun, o'sha savdolarda qiynalib qolmasligingiz uchun. Buy limit, sell limit nima degani? Misol, siz endi savdo qilyapsiz va siz, misol uchun, uxlab qolishingiz mumkin, yo'lda bo'lishingiz mumkin, maktabda, o'qishda, ishda, dam olayotgan bo'lishingiz mumkin yoki mehmonda bo'lishingiz mumkin va har doim ham telefonga qarab o'tirmaymiz-ku. O'sha paytda tasavvur qiling, bir hafta davomida bitta ideyani yaratib qo'ydingiz: mana shuni sotib olaman, mana shu narxga tushsa deyapsiz. O'sha narxga tushdi и siz nimadir bo'ldi, nimadir sabab bo'ldi, o'sha telefonga qara olmay qoldingiz, ya'ni sotib ololmay qoldingiz. Bozor o'sha siz aytayotgan joyga qarab ketdi, lekin siz savdo qila olmay qoldingiz, siz daromad qila olmay qoldingiz. Eh deb achinib qolasiz. O'sha narsa bo'lmasligi uchun broker sizga shunaqa sharoit yaratib qo'ygan: buy limit, sell limit qo'yib qo'yasiz, o'sha chiziq qo'yadi, buy limit chizig'ini qo'yasiz. Narx o'sha kelib chiziqqa bir ursa, siz даже knopkani bosmasangiz ham, telefoningiz o'chiq bo'lsa ham, internetingiz ishlamasa ham, o'sha narsa уже avtomatik ochiladi bitim. Nimaga? Chunki uni broker amalga oshiradi, tushunarli. Misol uchun, именно o'sha savdo qilayotgan paytimizda internetimiz ishlamay qolishi mumkin yoki вообще boshqa muammolar, telefon o'chib qolishi mumkin. Именно o'sha narsani oldini olish uchun broker sizga har taraflama sharoit yaratib beradi. Hozirgi vaziyatda, hozirgi zamonni, hozir rivojlangan zamonda hech qanaqa bahona qilolmaymiz, ya'ni u bu degan bahonalar yo'q. Oldin bunaqa sharoitlar yo'q edi, lekin hozir bu narsa juda keng tarqalyapti va har safar yangi yangi bo'lgan sizlarga qulayliklar yaratib berilyapti. Biza tovar sotolmaymiz, ya'ni buy, sell degani bu sotib olish, sotish u. Но biza aniq bir, misol uchun, mana bu мышка ni o'zini sotolmaymizda, biza pul birligini sotib olamiz va pul birligi bizani qo'limizga tegmaydi. Va o'shaning uchun ham ko'pchilikda savol bor: biza yo'q narsani olamiz ham? Yo'q, biza bor narsani olamiz, просто bizaga o'sha narsani onlayn olib sotish ancha qulayroq. Nimaga? Chunki man sizlarga hozir qisqacha qilib tushuntiraman. U narsa пока sizga kelgungacha qaysidir davlatdan, narx ko'tarilib ketgandan keyin sotguningizgacha yana qaytib o'rtada vaqt yo'qotib qo'yasiz, o'rtaga xarajat yo'qotib qo'yasiz, o'rtada доставка ni puli. To'g'risini aytaman, sizlarga вообще bu narsa noqulaylik yaratib beradi. Oldingi trading shunaqa bo'lgan, ya'ni onlayn trading aytyapman. A hozir hamma narsa onlayn bo'lgani uchun, hozir даже rivojlangan bu narsa, bu narsani qo'lingizga ushlashi shart emas, lekin savdo qilayotganda именно nimani olayotganimizni ham bilamiz. Biz pul bilan savdo qilamiz-ku. Misol, mana kartadagi pul ham, aytaylik, u ham yo'q bunday o'ylab qarasangiz да, bankomat borib kelasiz, lekin sizga tushgan, misol uchun, kim, o'rtog'ingiz sizga pul tashladi и o'sha pul yo'q pulda. To'g'risi, bunday o'ylab qarasangiz, qo'lingizga usholmaysiz u pulni, borib bankomatdan yechasiz, qo'lingizga ushlaysiz. Bunda ham xuddi shunaqa: siz u bu pul bilan savdo qiling, misol uchun, dollar bilan savdo qiling, borib dollar yeching, все нормально, все. GBP bilan savdo qiling, GBPni dollarga almashtirib, dollar yechib olasiz, ya'ni GBP bizada yechib berishmaydiyu bu anavda, bankomatlarda asosan. Yoki USD bilan, JPY bilan savdo qiling, yapon yenasi bilan, yapon yenasini dollarga qarama qarshiligini siz baribir sotib olasiz, savdoyingiz dollarda bo'ladi. Nima uchun? Chunki sizni depozitingiz dollarda bo'ladi va dollar hammaga to'g'ri kelgan, hammaga ma'qul kelgan pul birligi bo'lgani uchun bankomatdan ham daromadimiz ham, zararimiz ham bizada dollarda bo'ladi, qanaqa пара dan ishlashimizdan qat'iy nazar. O'shaning uchun bu taraflama iloj boricha уверен bo'laveringlar, hech qanaqa yo'q narsani olmayapmiz, просто bor narsa, но onlayn bo'lgani bizga qulayroq. Biza o'sha narsani lot hajmida sotib olamiz, ya'ni ko'proq, kamroq hajmda. Misol, mana bu telefonni man bitta olib sotsam, ustida 50 dollar daromad qilaman, 10 ta olib sotsam, 500 dollar daromad qilaman, 100 ta olib sotsam, 5000 dollar daromad qilaman. Bu yerda ham xuddi shunaqa logika, ya'ni biz agar пара mizni lotini kattaroq ochsak, ko'proq daromad, albatta ko'proq zarar. Ya'ni hech qachon tangani bitta tarafiga qaramanglar, zarari ham xuddi shunaqa bo'ladi, foydasi ham xuddi shunaqa bo'ladi. Albatta, kamroq lotda savdo qilsak, kamroq foyda, kamroq zarar bo'ladi. O'shaning uchun manga kelishadi. Bu qarindoshim mana shuncha, mana shuncha yo'qotib yubordi, mana shuncha слив qildi. O'zinglarda ham bo'lishi mumkin. Bitta og'aynilar kelib oqizib yuborgan bo'ladi, слив qilib yuborgan bo'ladi pulini, tradingga tiqib 1000 dollar yo'qotgan bo'ladi, tradingga tiqib 10 000 dollar yo'qotgan bo'ladi, tradingga uyini tikib yuborganlar bo'ladi. Ular o'zini nafsidan, o'zini qimorbozligidan, o'zini ludomanligidan, kasalligidan, bu kasallik, реально aytyapman, bu kasalligidan zarar qilgan bo'ladi va boshqa sohaga kirmoqchi bo'lgan yengilar yoki bu qarindoshlariga noto'g'ri informatsiya tarqatib qo'yadi. Mani nafsimdan, man ochko'zlik qildim, man 100 dollar, 1000 dollar foydada yopmadimda, man 10 000 deb kutdim demaydi hech qachon. U nima deydi? Trading yomon, trading qimor, trading harom. Agar u pul topganda edi, наоборот bo'lardi hamma narsa, ya'ni to'g'ri ekan, zo'r ekan, trading вообще zo'r ekan deydi. Odamlar вообще g'alati: foyda olsa, u narsa to'g'ri, zarar qilsa, u narsa noto'g'ri. Логично o'ylasak, bu narsa g'alatiyu. Biz faktlar bilan gaplashamiz. Man misol uchun hammasini sizlarga подробно tushuntirib beraman bu yerda. Ho'p, keyingi mavzuga o'tamiz. Tushundik savdolar bilan biz daromad qilishimizni. Endi kim orqali biz daromad qilamiz? Biza bozorda brokerlar orqali daromad qilamiz, ya'ni biza brokerlar bular o'rtada turadigan shaxs, qaysidir ma'noda dallol shaxs yoki kompaniya, dallol. Misol, o'zimizni tilda, xalq tilida tushuntirganda, man bu narsani makler deb nomlagan bo'lardim. Ya'ni makler ham, aytaylik, sizga uy kerak yoki sizga moshina kerak, siz o'sha moshinani to'g'ridan to'g'ri egasi bilan gaplasha olmaysiz. Nimaga? Chunki tanishingiz bo'lmasa, gaplasha olmaysiz. To'g'ridan to'g'ri uyni egasi bilan gaplasha olmaysiz, tanishingiz bo'lmasa agar. И ularga ham ancha безопасный makler o'rtada turishi. Nimaga? G'alati сделка bo'lib qolmasligi uchun, hujjat taraflama muammo bo'lmasligi uchun o'zini ishini ustasi qilgani yaxshi deydida, ozgincha pul to'laydi unga. Va bizani sohada o'sha narsa brokerlar deyiladi, ya'ni dallollar, bular brokerlar hisoblanadi. Brokerlarni vazifasi ikkita tarafda: birinchi taraf bu siz, ikkinchi taraf bu bozor. Ikki tarafni birlashtirib, ikkalasiga ham kerakli darajada sharoit yaratib berib, daromad qilish. Ular mana buncha narsa daromad qiladi va ular ko'p klient bo'lgani uchun mana shuncha narsa ham sekin sekin yig'ilib yig'ilib bir okean bo'lib ketib qoladi. Shu sababdan brokerlarni daromadi yaxshigina bo'ladi. Albatta, brokerlarni farqlari juda ko'p, ya'ni oralarida bor bir xillar. Misol uchun, bir xil brokerlar, aytaylik, pul tashlagansiz, определенный summaga ko'targansiz, aytaylik, 1000 dollar topdingiz, manga 500 dollar tashlasangiz, sizga 1000 dollar qilib qaytarib beraman degan brokerlar ham bo'lgan oranglarda, to'g'rimi? Mana shu narsalardan uzoqlashish, mana shulardan chetlashish uchun именно mana shu ma'lumotlarim eng foydali hisoblanadi. Brokerlarni turlari bor. Bu yerda man eng asosiysini olganman. Birinchisi bu real broker, haqiqiy broker. Bularni vazifasi bozorda haqiqiy bozor bilan treyderni ulab beradi va ular uchta narsadan daromad qiladi. Birinchisi bu spread, ikkinchisi bu swap, uchinchisi bu komissiya. Mana shu uchta narsadan boshqasida daromad qilmaydi. Bo'lishi mumkin, там qanaqadir aksiyalardan, qanaqadir musobaqalardan daromad qilishi mumkin, lekin ularni asosiy daromad manbai baribir mana shu spread, swap va komissiyadan bo'ladi. Keyingisi bu кухня broker deyiladi, ya'ni haqiqiy bozor bilan ishlamaydigan мошенник broker desak ham bo'ladi bizani tilda. Мошенник brokerlarni vazifasi sizni maksimal darajada xursand qilib и сразу yo'qotib yuborish pulingizni. Nima uchun? Chunki yoki сразу yo'qotib yuboradi pulingizni, yoki ozgina xursand qilib yo'qotib yuboradi, agar yecha olmasangiz agar. Nima uchun? Chunki ularni qaysidir ma'noda topayotgan daromadi sizni pulingizdan bo'ladi. Shu sababdan ularni nomi кухня broker deyiladi. Lekin haqiqiy broker bilan кухня brokerni ko'z bilan qaraganingizda, bozorda o'sha ko'rinish bilan sotib sotib olish, mana shunaqa vaziyatlarda birga bir bo'ladi, hech qanaqa farq qila olmaysiz. Ular ham ahmoq emas, u farq yaratmaydi, ular ham birga bir bo'ladi. Lekin ichki sistemasini прям yorib yuboradi, ichki sistemasida siz baribir zarar qilasiz. Haqiqiy brokerda savdo qilsangiz, sizni соперник ingiz faqat bozor bo'ladi. Siz bozorni harakatiga qarab aqlliroq bo'lsangiz, daromad qilasiz. А кухня brokerda esa sizni ikkita соперник ingiz bo'ladi: birinchisi bu bozor, ikkinchisi bu broker, o'sha brokerni o'zi. Balkim siz yo'qotayotgan summa, siz o'sha brokerga tiqib oqizgan, слив qilgan pullaringizni balkim o'sha broker ishchilarga to'layotgandir, balkim o'sha broker qanaqadir xarajatlarni yopayotgandir. Lekin eng asosiysi, u brokerda, кухня brokerda siz daromad qilsangiz, broker zarar qiladi, siz zarar qilsangiz, broker foyda qiladi. Va 90% vaziyatda har doim broker yutadi. Qaysidir ma'noda sizlarga nimadir eslatmayaptimi da? O'sha Xbet yoki boshqa qanaqadir platformalar, ya'ni o'sha totalizator deyiladi, mana shunaqa narsalar. Logika bir xil, faqat trading niqobida. Biza tajribali savdogar sizlarga aytishga majburmiz. Nima uchun? Chunki bu bizani qarz hisoblanadi, bu bizani vazifamiz, majburiyatimiz hisoblanadi bu narsani aytish. Sizlar amal qilishga ham albatta majbursizlar, bo'lmasa pulinglarni bekordan bekor yo'qotasizlar. Endi. Brokerni qanaqa qilib yaxshiligini bilsak bo'ladi? Xudo xohlasa, biza sizlarga brokerlar haqida ham keyinchalik, keyingi darslarda video qilamiz, yaxshi broker tanlash haqida. Endi biz ancha vaqtdan beri savdo qilamiz bu sohada, 5-6 yildan beri, va shuncha vaqt davomida biz ancha broker alishtirib, eng yaxshisini albatta topganmiz, ko'rganmiz va eng yaxshisida biz savdo qilamiz. Xudo xohlasa, keyingi darslarda bu haqida sizlarga chuqurroq darajada tushuntirib beramiz. Но qanaqa qilib, o'sha darsgacha sodda tilda tushuntirganda, brokerlarni farqlasak bo'ladi? Kelinglar, по фактам gaplashamiz. Yaxshi tovar, yaxshi broker hech qachon reklamaga muhtoj emas, ya'ni u reklamaga muhtoj emas. Qanaqadir blogerlarga, qanaqadir aktyorlarga, tradingga umuman aloqasi yo'q insonlarni reklama qilishga majbur emas u. Yaxshi broker aksiyalar qilishga, bonus berishga, mana bor, 100 dollar tashlaysiz, 200 dollar bo'lib tushadi, 200 dollar tashlaysiz, 100 dollar добавка qo'shamiz, 1000 dollar tashlaysiz, 500 dollar ustiga qo'shib beramiz degan tushunchalar. Ya'ni yaxshi broker, haqiqatdan ham zo'r broker hech qachon bonuslar bilan, qanaqadir boshqa tushunchalar bilan sizni bezovta qilmaydi va yaxshi, reputatsiyasi zo'r bo'lgan brokerga siz aloqaga chiqasiz, sizga hech kim aloqaga chiqmaydi, если что. Siz ularni 24/7 bo'lgan поддержка siga aloqaga chiqib, keyinchalik ulardan iltimos qilishingiz mumkin, manga iltimos yozib yuboringlar, telefon qilib yuboringlar deb. А кухня brokerlar esa sizga hol ahvol so'raydi: yaxshimisiz, yomonmisiz, savdolaringiz yaxshi ketyaptimi, manimcha depozit qilib ko'rmaysizmi, qarang, hozir zo'r vaziyatga yotibdi tillada, hozir narx otib yuborishi mumkin, pul tashlab ko'ring, qiziqtiradi mana shunaqa qilib. Bu narsa juda yomon narsa. Oldindan o'zinglarni qaysi brokerda savdo qilayotganinglarni mana shu gaplar, maslahatlarim bilan albatta aniqlab olinglar. Bu narsa sizlarga eng kerakli ma'lumotlardan biri hisoblanadi. Ketdik, keyingi slaydga o'tamiz. Trading tizimi qanaqa ishlaydi? Ho'p, tradingni tizimini man sizlarga tushuntirib beraman. Ya'ni man boya man sizlarga order turlari, bitim turlarini tushuntirib berdim. Knopkani bosasiz и bozorga o'tadi o'sha anular, bitimlar. Va o'sha bitimlar qanaqa qilib bozorga chiqadi, o'zi sistemasi qanaqa bu narsani desanglar, man sizlarga bu yerda qisqacha qilib tushuntirib berganman. Treyder buy yoki sell knopkani bosgan payti, o'sha knopkani bosgan payti o'sha order borib brokerga tushadi, brokerga avtomatik tushadi. Broker avtomatik bu narsani, anavi, nima desam, bot bilan avtomatik, hech qanaqa задержка siz bozorga olib chiqib beradi. Ya'ni hech qanaqa kechikishsiz. Endi bo'lishi mumkin juda редкий holatda va reputatsiyasi yaxshi bo'lgan, tajribasi juda katta bo'lgan broker hech qachon unaqa ish qilmaydi. Treyder bitim ochadi, brokerga o'tadi, broker bozorga olib chiqadi. Bitimini yopsa ham, bitimiga stop qo'ysa ham, bitimiga zarariga cheklash qo'ysa ham, foydasini cheklasa ham, bitimni qanaqadir qilib yarmini yopib, yarmini qoldirsa ham, hamma pozitsiya, hamma bo'layotgan protsesslar brokerga o'tadi va broker bozorga olib chiqadi. Именно o'sha narsani qilgani uchun da broker ham tekinga ishlamaydi sizlarga. O'sha maslaga, o'sha sanagan uchta narsamdan daromad qilishadi brokerlar. Bu haqiqiy bozori tizimi hisoblanadi. Ketdi. Endi tushundik uni, brokerlar haqida, kimlar olib chiqishi haqida. Endi o'sha qayerga olib chiqishi, ya'ni o'sha birja, bozor haqida gaplashamiz. Nechta birja mavjud? Birinchisi, eng asosiysi, forex. Forex bu foreign exchange. Internetda qidirsanglar bo'ladi bu narsani. Bu xalqaro ayirboshlash degan bozor. Bu bozor, hech qanaqa birja emas. Nima uchun? Bozorni birja bilan nima farqi bor? Birjani aniq bir lokatsiyasi, xo'jayini, davlati, юридический adresi bo'ladi. А bozorda esa unaqa narsa yo'q. Ya'ni forex bozorida hech qanaqa xo'jayin yo'q, hech qanaqa davlati yo'q, hech qanaqa, aytaylik, lokatsiyasi yo'q, hech qanaqa kimdir yaratmagan bu narsani. Bu davlatlar orqali tuzilgan qaysidir ma'noda ichki tizim. Ya'ni hamma davlatlar, dunyo, yer sharidagi hamma davlatlarni birga kelishib tuzishgan tizimi hisoblanadi, ichki sistema hisoblanadi. U narsa ko'zga ko'rinmaydi, u narsa aniq, anavi ofisini ko'rolmaysiz, lekin именно o'sha narsa butun dunyoni boshqaradi, butun davlatlarni kontrol qiladi va biz, sizdaqa insonlarni ta'minlab beradi. Qaysi ma'noda? Типа o'sha pulni bemalol ishlatishimizni, telefonlardan, internetdan to'g'ri foydalanishimizni aynan mana shu bozor orqali ta'minlanadi. Ho'p, endi bu bozor haqida yana keyinroq gaplashamiz. Keyingi bozor bu fond birjasi. Bu уже birjada, bunda lokatsiya bor, bunda xo'jayin bor, bunda davlati bor. Bu asosan aksiyalar, obligatsiyalar va qimmatli qog'ozlar bilan savdo qilinadigan bozor hisoblanadi. Fond birjasi asosan 60 ta, 70 ta yirik birjalarga bo'linadi. Ya'ni fond birjasi, ular har xil davlatda bo'ladi va ularni kapitali har xil. Misol uchun, 1 million dollardan boshlab уже tepasi. А bu yerda man yiriklari haqida hisoblaganman. Yiriklari esa balkim 1 milliarddan boshlanar, 1 milliarddan tepasi bo'lishi mumkin. O'shaning uchun fond birjasi bu hamma aksiyalar bilan olib sotilinadigan aynan birja hisoblanadi. Aksiyalar degani bizani nimani tushunishimizni ko'pchilik bilsa kerak, bilmaganlar uchun bu Teslani aksiyasi, Nvidiani aksiyasi, Microsoft aksiyasi, Appleni aksiyasi, Amazonni aksiyasi, Coca Colani aksiyasi, Pepsini aksiyasi, hamma o'sha katta katta yirik kompaniyalarni aksiyasi bor. O'sha aksiyalarni olib sotish, hamma protsessda o'sha sizlarga yordam beradigan narsa, bu platforma, bu aynan fond birjasi hisoblanadi. Keyingisi o'tamiz, bu tovar birja da. Bu ham ancha yirik birjalardan biri hisoblanadi. Tovar birjasiga nima olib sotilinadi? Ularda asosan tilla, neft, bug'doy, mis va hokazo har xil tovarlar, коробка, u bu har xil tovarlar, to'g'risi. Va u esa 10 ta, 20 ta asosiy katta tovar birjalaridan biri hisoblanadi, ya'ni 10 ta, 20 ta bor butun nima bo'yicha, dunyo bo'yicha eng asosiylarida bu. Ichkilarida ko'proq, har bitta davlatda bor, ichkilari juda ko'p, kichkinalari, lekin eng kattalari 10 ta, 20 ta hisoblanadi. Keyingisi bu kripto birja. Bu eng yosh birja turidan biri hisoblanadi va ularni devizi, ya'ni bizani tilda bu narsani o'zbek tilida qanaqa tushuntiradi, man bilmayman, adashmasam shu taxallusimi, shunaqa deb nomlaymiz, bu kelajak puli, ya'ni dunyoni mana shu oddiy наличка yoki kartadagi оборот dagi pullar emasda, mana shu kriptovalyutalar bilan olib sotish egallab oladi degan o'sha motivda chiqqan birja hisoblanadi. Bu birja yosh birja, bu chiqqaniga unaqa boshqa birjalarga o'xshab 30, 40, 50, 60 yil bo'lmagan. Bu birja yaqinda, 10-15 yil balkim chiqqandir. Bu birjada asosan coinlar, NFT, krossovka, shunaqa adreslar, har xil kripto adreslar, кошелёк, mana shunaqa narsalar bilan olib sotiladi va albatta o'sha современный pul desangiz ham bo'ladi bu narsani. Bu birjada 500 tadan oshiq birja mavjud, aynan kripto birjani 500 tadan ortiq birjasi mavjud butun dunyo bo'yicha, maydalardan tortib kattalarigacha, ya'ni полный ichida. O'shaning uchun ham bular 500 tadan ko'proq. Demak, birjalarni tushundinglar. Biza esa eng asosiysi haqida gaplashamiz, bu forex. Nimaga forex eng yirik bozor hisoblanadi? Nima uchun buni eng yirik deymiz? Forex bozorida asosan aytmaslik valyuta olib sotilinadi: yevro, USD, JPY, GBP va har xil pullar, pul birliklari, AUD, CAD, mana shunaqa паралар, CHF. Endi nima uchun bu eng yirigi hisoblanadi? Tasavvur qilinglar, forex bozorida kunlik оборот ini man sizlarga tushuntirib beraman. Endi bu yillik emas, bu eski yillik, 24, 25-yillik statistika bo'yicha man aytyapman sizlarga. Forex bozorida kuniga 7-8 trillion dollar aylangan. 7-8 trillion да. Bu narsa internetda bemalol свободный доступ da bor. Xuddi shu informatsiya 22 statistika, то есть 22, 23-yilda 3-4 trillion bo'lgan, 2 baravar o'sish. Nima uchun? Chunki pulga ehtiyoj ko'pda, insoniyat rivojlanyapti, pulga ehtiyoj ko'payyapti, odamlar ko'payishyapti, shunga yarasha foreksni обороти ham ko'payadi. Demak, foreksni ani ko'pchilik bor, ishinglar yopilib ketib qolsa, bizani ishimiz yopilmaydi. Nima uchun? Chunki man shu savol berib ko'rganman, ya'ni forex bozori bir sekundga to'xtasa, nima bo'ladi dunyoda? В общем gapirilganda, dunyoda oxir zamon boshlanadi. Ya'ni nima uchun? Chunki bu финансовый krizis boshlanadi, chunki bu butun dunyoni tizimini tuzib turgan bozor hisoblanadi. Va forex agar bir sekundga, не дай бог, pauza bo'lsa, butun dunyoni, misol uchun, banklar bir biriga pul tasholmay qoladi, butun dunyodagi o'sha оборот, o'sha aylanayotgan sonlar to'xtab qoladi. Bir sekundga to'xtashi ham juda katta katta summalarni minusiga, zarariga olib kelishi mumkin va juda katta kompaniyalar buzilib ketishiga sabab bo'lishi mumkin. O'sha sababdan bu eng yirik bozorlardan biri hisoblanadi va bu прям haqiqatdan ham bizani hayotimizga juda katta ta'sir qiladi. Endi forex bozorida man sizlarga aytdim valyutalar sotilinishini, оборот ini tushuntirdim. Man sizlarga ma'lumot uchun o'sha оборот ni просто так, anavi kattaligini, kunlik оборот ini aytyapman man sizlarga, kattaligini tushunishinglar uchun bitta rasm ko'rsataman. Прям haqiqatdan ham hayron qolasizlar. Balkim u kim ko'rgandir oranglarda, но mani vazifam o'sha narsani yanada ko'rsatish. Mana bitta e'tibor beringlar, bu rasm, mana bu yerga ham qo'yib qo'yaman rasmni. Bu rasmda bitta pachka 100 dollarlik pul, ya'ni bitta pachkada 10 ming dollar pul bor, bilasizlar. Mana bu yerdagi bu 1 million dollar qanaqa ko'rinishda, odamni bo'yi bilan. Mana bu yerda bu 100 million dollar, почти odamni bo'yiga yaqinlashgan. Mana bu yerda bu 1 milliard dollar, bu уже odamdan o'tib ketyapti. Mana bu esa 1 trillion. Tasavvur qiling, mana bu yerdagi kichkina narsachani ko'ryaptimi ko'zinglar? Именно o'sha narsa, o'sha odam. 1 trillionda qaranglar, qanchalik katta. Va bu narsa, bu bir kunlik оборот, ya'ni forex bozorini bir kunlik оборот i 7-8 trillion dollar. Internetga qiziqib ko'ringlar, hamma yoqda bor bunaqa informatsiya. И qanaqasiga bu narsani yo'q deb hisoblaymiz haligacha? Rivojlanish kerak, harakat qilish kerak. Zamonaviy kasb, zamonaviy sohalar. Demak, Forexda kimlar ishtirok etadi? Forexda asosiy ishtirokchilari bular, eng asosiysidan boshlaymiz. Bu yerda в разброс yozilgan. Hozir man по порядку, eng kattasidan pastga tushamiz. Eng kattasi bular mana bu banklar va fondlar. Ya'ni asosiysi uni markaziy banklar. Mana bu pastdagisi markaziy banklar. Markaziy banklarni vazifasi, ular eng katta ishtirokchi hisoblanadi, ular контроль qiladi va ularni vazifasini man sizlarga tushuntirdim. O'zini pul birligini boshqaradi. Narx ko'tarilib ketib qolsa, tushirib qo'yadi, tushib ketib qolsa, ko'tarib qo'yadi va iloji boricha harakat qiladi o'zini pulini yo'qolib qolmasligiga, ya'ni o'zini pulini tizimdan chiqib ketib qolmasligiga ta'sir qiladi, harakat qiladi. Ulardan keyingi turadigan etapda turadiganlar esa bular banklar va fondlar, ya'ni bank, fondlar. Bular juda katta summa оборот qilayotgan kompaniyalar, fondlar, фондовый, aytaylik, hedge fondlar bo'lishi mumkin. Именно o'shalar, juda katta fondlar bozorga ta'sir qiladi, albatta, va bular ikkinchi o'rinda turadi. Ular ta'sir qiladi определенный pulga определенный muddat, ya'ni определенный vaqt. Va keyingi etapda bular market makerlar, bozorda yaratuvchilar, harakat yaratuvchi deymiz bu narsani. Va market makerlar, ular katta puli bor, haqiqatdan ham o'sha hedge fondda ishlayotgan, katta puli bor, 10 million, 10 milliard, 100 milliard yoki 100 million dollarlab sotib oladigan shaxslar yoki o'sha kompaniyalar hisoblanadi. Ular ta'sir qilishi mumkin, lekin определенный muddat, ya'ni puli yetgungacha. Misol, puli agar 5 minutga yetsa, o'sha 5 minutlik harakatni qaysidir ma'noda boshqaradi. Qolganiga уже puli yetmaydi ularni. Bozorda оборот masligi yetdimu, o'shaning uchun ular har doim bozorda o'tirolmaydi. Ularni o'tirish определенный bitta vaqtlari bor. Va eng pastdagilar eksport import kompaniyalari, ulardan pastroq, ya'ni o'sha valyuta almashtirish uchun bo'lgan kompaniyachalar. Ulardan ham pastroqda bular mana bu boya tushuntirgan narsam, oddiy treyderlar, ya'ni retailchilar. Biza bozorga hech kimimiz bozor даже qumni zarrachasida ham narsa emasmizda bozor uchun. Но bozorda qaysidir ma'noda 1 million dollar olib chiqib ketsangiz ham bir kunda, bozor даже u narsani sezmaydi ham, chunki оборот ini o'zinglar eshitdinglar. O'shaning uchun shashtiklarni tushirmasdan, savdogarlik sohasida bilasizlar o'zinglar, пол потолок bo'lmaydi hech qanaqa, ya'ni eng kam pul, eng ko'p pul degan tushuncha yo'q. Tajribangizga yarasha yaxshi pul topasiz, tajribangiz bo'lmasa, kamroq pul topasiz, albatta. O'shaning uchun bemalol davom ettiravering. Va hozir sizlar bilan Forexda kimlar ishtirok etishi haqida sizlar bilan gaplashib oldik. Endi oxirida yakuniy xulosa. Biza qanaqa xulosa chiqarishimiz kerak aynan dars bo'yicha? Ho'p, dars bo'yicha biza hozir sizlar bilan ko'rib chiqdik, hamma haqida, hamma narsa haqida chuqur chuqur ma'lumot oldik. Eng asosiysi, trading bu pul boshqarish sohasi. Bunda mehnat kerak, bunda qat'iyat kerak, bunda harakat kerak, bunda полный juda qattiq harakatlar kerak, bilim olish kerak, rivojlanish kerak va eng asosiysi, tajribali, internetdagi tajribasi bor emas, haqiqiy hayotda tajribasi katta bo'lgan insondan bilim olish kerak bu sohada. Keyingisi, sohada internetda qanaqadir publiklarda chiqayotgan bir kunda mana bunaqa, bir kunda unaqa yoki bitta knopkada mana bunaqa pullar yog'ilishi, уже to'g'risi unaqa narsaga ishonmaganlar maslaga qattiq so'rab qolaman, maslahat beraman. Nimaga? Unaqa insonlarga ishonib, sizlar ham 3-4 yil vaqtinglarni ketkazishinglar mumkin. Qachondir agar bu sohada qolsanglar, baribir kelasizlar va man aytayotgan ma'lumotlarga amal qilasizlar. Endi o'sha narsani man bilib turibman, chunki man shunaqa qilganmanda, man o'zim mana shunaqa vaqtlarimni yo'qotganman, 2-3 yil vaqtimni bu sohada просто так yo'qotganman. Sizlar ham xuddi shunaqa ish qilmasliginglar uchun man sizlarga mana shu narsani maslahat beryapman. Amal qilsanglar, albatta foydali bo'ladi. Ho'p, xudo xohlasa, mana darslarimiz davom etadi. Birinchi darsimizda ham boshlab oldik. Albatta, ozgina kamchiliklar bo'lishi mumkin, но bilasizlar, hech kim ideal emas. Darsimizda ham, boshqa narsada ham ozgina kamchiliklar bo'lib turadi, но to'xtab qolmasligiga biz va'da beramiz. Xohlasa, keyingi darslarda sizlar bilan ko'rishguncha xayr, charchamanglar. Dayso Forex sizlar bilan, sog' bo'linglar.